بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. İmam Nevevi rahimahullah'ını 40 hadislerden dersimizi devam ettiremiz. Bugün inşallah 31. hadisini öğrenemiz. El-Hadithul Hadi ve Thelathun. 31. hadis. An Sahl ibn Sa'din Sa'idi radıyallahu anhu kal. Sahl ibn Sa'd Sa'idi radıyallahu anhu'dan geldi bu hadis. Bu sahabe meşhur sahabelerden. Kal. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni aldılarga geldi. فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. Bu adam Resulullah'ni aldılarga kelip dedi ki ey Resulullah, eğer men onu qiladigan bolsam Allah ve insanlar yaxshi ko'radigan amalga meni dalolat qiling dedi. Qarang, bu odam Rasulullohni oldilariga kelib Alloh taolo yaxshi ko'radigan amalga va insonlar meni yaxshi ko'radigan amalga meni dalolat qiling, menga shunday amalni o'rgating deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan. Faqol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javob berib aytdilarki izhad fi dunya yuhibbukalloh va izhad fi ma fi aydin nas yuhibbukan nas. Dünyada zahid bo'ling, Alloh taolo sizni yaxshi ko'radi. Va insonlarni qo'lidagi narsalardan zohid bo'ling, ya'ni insonlarni qo'lidagi narsalarga ko'z olaytirmang, ta'ma qilmang. Mana shunda insonlar sizni yaxshi ko'radi. Hadisun hasan rawah ibn Majja va g'ayruhu bi asanida hasan. Bu hadis hasan hadis deb aytayaptilar Imom Navaviy rahimahulloh. Bu hadisni İmam Majja ve o kişiden başka hadis şunos alimler rivayet qilishgan hasan sanadlar bilan. Bu hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zahidlikke çakır geldi. Dünyada zahid bo'lishlik, yani dünyanı kalbke joylamaslik, dünyaga mehr qo'ymaslik, dünyaga yopishmaslik. Odamlarni holatiga qaraydigan bo'lsangiz, go'yoki bu dunyoda abadiy yashaydigandek dunyoga yopishib olgan Allohim ustam. Bu insonlardan Alloh taoloning muhabbatini ketkizadi. Insonlarga Alloh taoloning muhabbati kelishligini to'suvchi narsalardir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu hadisda agar dunyoda zohid bo'lsangiz, Alloh sizni yaxshi ko'radi deb aytayaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abdullah ibn Umar'ga nasihat qilib aytganlar ki, kun fid dunya ka annaka g'aribun aw abir sabil. Dunyoda g'aribdek bo'ling yoki yo'lovchidek bo'ling. Qarang, mana bu ham zohidlikka bo'lgan targ'ib. Dunyoda g'arib odamdaqa bo'ling. G'arib begona odam bir joyga boradigan bo'lsa, u joyda ortiqcha ishlarni qilmaydi. Ortiqcha narsalarga harakat qilmaydi. Chunki u joyda begona odam. Begona, u ketadi, tezda o'zini yurtiga qaytadi. O'zini doimiy qoladigan yurti bor, vatani bor. O'sha vataniga qaytib ketadi. U borgan joyda g'arib, u begona. Mana shunday bo'ling deganlar Rasululloh. Begona odamdaqa. Chunki bu odam ortiqcha narsalarga harakat qilmaydi, uni xayoli vataniga, yurtiga qaytishlik bo'ladi. Musulmon odam ham bu dunyoga vaqtinchalik kelgan. G'aribdaqa bu dunyoda harakat qilishni kerak. Tez orada uni abadiy bo'lgan o'zini vataniga qaytib ketadi. Ya'ni o'lgandan keyin abadiy hayotga u tezda qaytib ketadi. Bu dunyoga u vaqtinchalik kelgan. Qarang, Rasulullohni ya'ni tashbihlari, misollari juda ham go'zal tashbih bo'lgan, misol bo'lgan. Dunyoda g'arib odamdaqa bo'ling. G'arib odamning holatini siz tadabbur qilib, bir o'ylab ko'radigan bo'lsangiz, u qanday bu dunyoda o'sha harakat qiladi? Mana shunaqa odam bo'ling. Chunki siz tez orada abadiy, sizni doimiy
vataningizga qaytib ketasiz. Siz doim qoladigan, doim turadigan vataningizga qaytib ketasiz. Ya'ni dunyodan o'tasiz siz. Tez kunda, tezda o'lim farishtasi kelib, sizni joningizni olib ketadi. Bu yaqin kunlarda bo'ladi. Siz uni qachonligini bilmaysiz va qachonligi ham sizdan yashirib qo'yilgan. Siz doim tayyorgarlikda bo'lishingiz uchun. Agar uni qachonligi, qachon kelishligi ma'lum bo'lganda, siz 55 yoshingizda mana bu kunda vafot etasiz deb agar insonga xabari berilsa, u nima qiladi? Xotirjam bo'ladi-da, shu hayotimni oxirida mazza qilib olaman deydi. Shuning uchun, ya'ni doim inson tayyorgarlikda bo'lishligi uchun o'lim qachon kelishligi yashirib qo'yilgan. Hech kim bilmaydi. Bu g'aybiy, g'aybga oid narsalardan Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Faqat Alloh subhanahu va taolo biladi. Farishtani buyuridi, ajali kelganda, uni vaqt kelganda va uni farishta kelib turib, o'lim farishtasi kelib turib uni jonini oladi. Mana bu narsa haqida banda o'ylashlik kerak. O'ylashlik kerak. Shunday zohidlik qiladigan bo'lsa, g'arib bo'ladigan bo'lsa, Alloh taoloning muhabbatiga keladi. Yoki Rasululloh yo'lovchidaqa bo'ling. Yo'lovchi odam masalan bir joydan o'tib ketyapti. O'sha to'xtagan joyda u ham g'arib odamdek ortiqcha harakatlarga qo'l urmaydi. Chunki u ham vataniga qarab ketyapti. O'zini doimiy muqim qoladigan, doimiy yashaydigan vataniga qarab ketyapti. Yo'lda to'xtab bir ishlarini qilmaydi, uy sotib olmaydi. Yashashlik uchun u yerda. Chunki u yo'lovchi uyga ketyapti, u qaytib ketyapti. Ortiqcha narsalarni olmaydi, yuk olmaydi. Mana shunday. Inson mana shunday bo'lishligi kerak. Mana bu o'sha hadisdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mana bu nasihatlaridan o'zlariga ibrat olib tushunib, Abdulloh ibn Umar aytganlarki, "Iza amsayta fala tantaziri sabah va iza asbahta fala tantaziri al-masa." Agar kechga kiradigan bo'lsangiz, ya'ni kech vaqtiga kiradigan bo'lsangiz, kech kirgizadigan bo'lsangiz, sabahni, ya'ni ertalabni kutmang. Qarang, odam kech vaqtiga kiradi. Shunda ertalabni kutmang deyaptilar. Ya'ni shunchalik tayyorgarlik bo'ling. Ertalabga qolmasdan mani o'limim keladi, menga ajal keladi. Men bu dunyodan, foniy dunyodan, o'tkinchi dunyodan tezda ketaman deb mana shu xayolda bo'ling. Qarang, bu kishini yo'llanmalari, ko'rsatmalari nimaga bo'lyapti? Hadisdan nimani tushunganlar? Abdulloh ibn Umar. Va agar tong ottiradigan bo'lsangiz, kechqurunni kutmang. Kechqurunga qolmasdan men ketaman deb tayyorgarlikda bo'ling. Haqiqatda ko'rasizki, hayotga qaraysiz, qancha-qancha odamlar kechqurun kech vaqtiga kiradi, ertalabga qolmasdan vafot etadi. Uyqusida vafot etadi, yoki bir kasallik kelib qoladi, yoki bir to'satdan bir musibat kelib qoladi-da, shu bilan olamdan ketadi. Qarang, tong ortishligiga u kirib bormaydi. U tong ottirmaydi, kechqurunda ketadi. Yoki qancha-qancha mana odamlarni ko'rasiz, ertalab uydan ishga chiroyli bo'lib, yasanib, chiroyli liboslarni, kiyimlarni kiyib chiqib ketadi. Kechqurun uni tobutga solib olib keladi. Ya'ni kechqurunga qolmasdan u vafot etadi. Qancha-qancha navqiron, kuchga to'lgan shabablarni, yosh yigitlarni, yosh qizlarni ko'rasiz, ertalab uyidan chiqib ketadi, kechga bormasdan u olamdan o'tadi. Uni kechga bormasdan o'zi qabrga ham qo'yib bo'linadi. Janozasini o'qib, qabristonga olib borib, ko'mib odamlar qaytib keladi. Hali kech kirmasdan oldi. Ko'rasizmi, hayot shu. O'lim, ajal, sen yosh ekansan, sen hali yashab olishing kerak ekan, sen 15 yosh ekansan, sen 20 yosh ekansan, sen 25 ga kiribsan, 30 ga kiribsan, mashalloh, juda chiroyli, yaxshi holatda ekansan. Jasadingda, badaningda bir noqislik yo'q. Mashalloh, sport qilar ekansan. Juda jisming, jasading chiroyli ekan. Husning go'zal ekan deb ajratmaydi, bu narsaga qaramaydi. Sen boy ekansan, sen kambag'al ekansan, boy ekansan, mazza qilib yashab ol. Shuncha pul topibsan, uni rohatini ko'rib ol. Yoki bolalaring bor ekan, 5-6 ta bolalaring bor ekan, bu bolalaring yetim qoladi agar sen ketadigan bo'lsang, deb qaramaydi. Qaramaydi. Sen kambag'al ekansan, hayotda bir yaxshi yashalmabsan, ozgina pul topib yashab ol, deb ajratmaydi. O'lim keladi, hammani olib ketadi. Hech kimni o'lim ajratmaydi. Ajal hech kimni ajratmaydi. Qarang, mana shu narsa kelishligidan oldin inson dunyoda zohid bo'lib bunga tayyorgarlik ko'rishni kerak. Qur'oni Karimda bir qancha o'sha oyatlarda zohidlikni maqtab, zohidlikka chaqirib, targ'ib qilib oyatlar kelgan. Va dunyoga rag'bat qilishlik, dunyoga moyil bo'lishlik, dunyoga yopishib olishlik, mana bu narsalarni mazammatlab, ularni yomonlab bir qancha Qur'oni Karimda oyatlar kelgan.
Allah Teala dedi ki: "Bel tu'sirunel hayatad dunya vel ahiretu hayru ve abqa." Qarin. Ayetga e'tibor beringlar. Ayette ozgina tadabbur qilinglar. Ayetler nima uchun nozil bo'ldi? Tadabbur qilishligimiz uchun, ozgina bir fikir yuritib, bu ayetlerga amal qilishligimiz uchun. Keyin biz isloh bo'lamiz. Keyin bizning qalbimiz isloh bo'ladi. Bo'lmasa bu ayetler bizdan o'tib ketaveradi. Kunda necha marotaba odam ayetlerini eshitishligi mumkin? Da'vatlarni eshitishligi mumkin. Lekin unga e'tibor bermasa, tadabbur qilmasa, ozgina bir o'ylamasa, unga foyda bermaydi bu. Unga foyda bermaydi. Alloh taolay aytayaptiki, "Bal tu'thirunal hayata dunya." Sizlar dunyo hayotini xohlaysizlar. Dunyo hayotini yaxshi ko'rasizlar. Dunyoda mazza qilib, kayf safo qilib, mazza qilib yashashni yaxshi ko'rasizlar. Wal akhiratu khayru wa abqa wa halanki oxirat yaxshiroqdir va boqiyroqdir deyapti. Qarang, oyatga qarang, e'tibor bering. Va halanki sizlar dunyoni xohlaysizlar, dunyoni ixtiyor qilasizlar, lekin oxirat yaxshiroqdir. Abadiy hayot o'limdan keyingi hayot, doimiy hayot, oxirat hayoti yaxshiroqdir va boqiydir. U abadiy u tugamaydi u. U foniy bo'lmaydi bu dunyoga o'xshash. Bu dunyoning mohiyatini, haqiqatini odamlarga aytib, bu narsada bir ilmlarni aytishlik o'zi shart emas. Odamlar o'zi ko'rib turibdi. Voqelikka qarab, odamlarning hayotiga qarab odam ibrat chiqarib olishni kerak o'ziga. Qancha mana boy odamlar ketyapti. Qancha sog'lom odamlar ketyapti. Bo'ldi, tugadi, hayot tugadi. Qancha mana mamlakatlarda prezidentlari, sultonlari, podshohlari ketyapti. Oldin qanchasi ketdi. Namrudlar o'tdi. Buxtu nasarlar o'tdi. Dunyoni qo'lga kiritgan, dunyo uni qo'lida bo'lgan podshohlar o'tdi. Lekin mana bu dunyosi uni qutqarib qoldimi, saqlab qoldimi? Yo'q, saqlab qolmadi. Saqlab qolmadi. Uni Amerikani podshosi bo'lishligi yoki Rossiyani yoki Xitoyni podshosi bo'lishligi uni o'limdan saqlab qolmaydi. Qancha mana zolimlar, qancha odamlarni qatl qilgan qattol zolimlar o'tdi. Stalin o'tdi, Lenin o'tdi, Gitler o'tdi, yana boshqa qancha zolimlar o'tdi. Bularni o'sha askari, bularni davlati, bularni moli, kuchi, oilasi saqlab qoldimi? Yo'q, saqlab qolmadi. Saqlab qolmadi. Hammasi nima bo'ldi? Ketdi. Demak, mana shunga o'xshaydi. Odam bu narsalarda tafakkur qilishni kerak. Wal akhiratu khayru wa abqa. Oxirat yaxshiroqdir. Oxirat yaxshiroq bizga va boqiyroqdir. Mana bu boqiy bo'lgan, abadiy bo'lgan, yaxshiroq bo'lgan, yaxshi bo'lgan hayotga inson tayyorgarlik ko'rishni kerak. Va yana boshqa oyatda Alloh taolay aytadiki: "Turiduna arada dunya wallohu yuridul akhira." Sizlar dunyo matosini xohlaysizlar. Qarang, arada dunya deyapti. Arad degani ya'ni bir keladi, ketadi. Dunyo keladi, ketadi. Shunaqa, ya'ni kelib ketadigan o'tkinchi dunyo matosini xohlaysizlar, Alloh bo'lsa oxiratni xohlaydi. Ya'ni oxirat uchun amal qilishlaringni Alloh taolo xohlaydi. Oxirat uchun amal qiluvchilarni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Mana hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, dunyoda zohid bo'ling, Alloh taolo sizni yaxshi ko'radi. Va yana boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, mana Qorunning qissasida va xoroja ala qavmihi fi zinati. Qorun o'zini zeb zinatida, o'zini hashamatli hayotida qimmatbaho liboslarni kiyib qavmiga chiqqan, qavmini oldiga chiqqan. Qavmini oldiga chiqqanda qolallabina yuridunal hayata dunya. Qarang, dunyo hayotini xohlaydiganlar aytganki, hozir mana boylarni ko'rib odamlar hayratga tushadi. Dunyoni o'sha eng puldor, moli ko'p odamlar bir chiqish beradigan bo'lsa, uni ko'rib turib odamlar voy deyoradi. Mana buni qara, bu hayot mazza hayota, bu mazza qilib yashayapti deb odamlar o'shanga havas qiladi. Mana Qorun o'zini qavmiga ziynatida chiqqan deydi. Qimmatbaho liboslarni kiyib, qimmatbaho oyoq kiyimlarni kiyib, qimmatbaho markablarni, mashinalarni minib chiqadigan bo'lsa odamlar "Voy" deydi. Mana bu Qorun qavmiga chiqqanda uni qavmi aytganidek, ya'ni dunyo hayotini xohlaydiganlar aytganidek. Odamlar mana shu bilan mashg'ul bo'lib qolgan Allohim ustam. Bu bunchaga kiyim olibdi, $1000, $2000, $3000 deb futbolka olibdi, qara futbolkasi zo'r ekan deb o'shani gapirib o'tiradi. Majlislarda, somorlarda to'planib o'tirishlarda gaplar shu, odamlarning gapi shu. Falonchini maqtagan, sportchilarni maqtagan, artistlarni maqtagan, aktyorlarni maqtagan, u bunaqa uy olibdi deb, hattoki bularni o'sha ko'rsatib
YouTube'ga chiqarib, boshqa narsaga chiqarib, ularni oilasini, ularni uyini, hashamatli qurgan uyini ko'rsatib, odamlarni dunyo tomonga yetaklayapti. Allohning ustidan. Odamlar u deyapti uni ko'rib turib. Odamlar ta'sirlanyapti. O'shalardan ibrat olishga harakat qilyapti. Ba'zi solih insonlar, odamlarga o'rnak bo'lgan taqvoli insonlarni ko'rsatib, zohid bo'lgan, dunyoda zohid o'tgan odamlarni ko'rsatishlikni o'rniga shunaqa chiqib olib turib, birini mashinasini maqtaydi, birini kiyib olgan kiyimini maqtaydi, uyini maqtaydi, to'yini maqtaydi. Mana shu bilan ovora Allohning ustidan. Bu odamlar o'sha narsani xohlab, o'sha narsaga intilib, o'shalarga taqlid qilib, o'shalarga o'xshashlikka harakat qilyapti. Messi bitta futbolka kiyadigan bo'lsa, o'sha futbolkaga taqlid qilib, o'shanaqa futbolka kiyishlikni xohlaydi. Ronaldo bir shim kiyadigan bo'lsa, o'shanga o'xshash shim kiyishlikni xohlaydi. Qarang, odamlarda hayoti qanday bo'lib qoldi Allohning ustidan. Ya'ni mana bu foniy bo'lgan, o'tkinchi bo'lgan hayotga ular moyil bo'lib qolgan. Mana buni yaxshi ko'rib qolgan. Bundan keyin Alloh taolo muhabbat kelmaydi. Alloh subhanahu va taolo muhabbat kelmaydi. Qorun o'zini qavmini oldiga ziynatida chiqqanda dunyo hayotini xohlaganlar, dunyoda mazza qilib yashashlikni xohlaganlar nima dedi? Ya laytalana mislama utiya qorun innahu ladhu hazzin azim. Qarin, qaniydi qorunga berilgan narsa bizga ham berilganida qaniydi deb orzu qilishadi. Qorunga berilgan narsa bizga ham berilgan edi. Messiga berilgan narsa bizga ham berilgan edi. Ronaldoga berilgan narsa bizga ham berilgan edi. Qaniydi berilgan edi. Falonchi o'sha boyga berilgan narsa bizga ham qaniydi berilgan edi deb turib, ularning holatini nima qiladi? Orzu qiladi. Chunki u lazu hazzin azim, chunki u katta nasiba, katta pul, mol egasidir deb turib, ular uni hayotini xohlaydi. U kabi yashashlikni xohlaydi. Va qala allazina utul ilma وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِّمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ Qarin, ilim berilgan odamlar aytadiki, mana shu o'rinda Qorunni qavmini ichida ilim berilgan odamlar bor edi. Alloh taolaga taqvo qilgan, zohid bo'lgan insonlar bor edi, zohidlar bor edi. Mana bular aytadiki, وَيْلَكُمْ hollaringa voy bo'lsin, sho'rlaring qursin. ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِّمَنْ آمَنَ Alloh taoloning savobi, Alloh taolo berayotgan mukofotlar iymon keltirgan va amal solih qilganlarga yaxshidir deb bular ularga eslatadi. Qarang, kimlarga iymon keltirib amal solih qilganlar. Alloh taoloning savobi iymon keltirasiz, mu'minman, musulmonman deysiz va mu'minligingiz, musulmonligingiz talab qilgan ishlarni qilasiz. Mana shunda Alloh taoloning savobi keladi. Mana bu Alloh taoloning savobi barcha narsalardan yaxshi. Savobullohi xayr, Alloh taolaning savobi yaxshidir. Allohning jannati yaxshidir. Alloh taolo berayotgan ne'matlar yaxshidir. Oxiratda beriladigan ne'matlar. Va la yulaqqoha illa sobirun. Qarang, mana bu Alloh taolaning savobiga, Alloh taolo bergan ne'matlarga, Alloh taolo beradigan fazilga, Allohning rahmatiga faqat sabr qiluvchilargina ega bo'ladi. Bu narsaga sabr qilasiz, dunyoda zohid bo'lasiz. Dunyoga muhabbat qilmaysiz, sabr qilasiz. Sabr qilib yashaysiz. Chunki insonda sabr bo'lmaydigan bo'lsa, sabr qilmaydigan bo'lsa, qanoat qilmaydigan bo'lsa, u ko'p yaxshilikdan mahrum bo'ladi. Juda ko'p yaxshilikdan u mahrum bo'ladi. Alloh taoloni bergan ne'matlariga, va'da qilgan katta-katta darajalariga sabr qiluvchilargina yetadi bu narsalarga. Sabr qiluvchilargina bu narsalarni qo'lga kiritadi. Qarang, bu ilm berilganlarda eslatmasi nima bo'ldi? Va yana Alloh taolo boshqa oyatda aytadiki, "Va farihu bil hayatid dunya va mal hayatud dunya fil oxirati illa mata'". Ular dunyo hayoti bilan xursand bo'ladilar. Qarang, odamlar dunyo hayoti bilan xursand, boyligi bilan xursand, uyi bilan xursand, qimmatbaho mashina minishligi bilan xursand, qimmatbaho liboslarni kiyishligi bilan xursand, qimmatbaho taomlarni, turli xil taomlarni yeyishligi bilan xursand. Mana shu bilan xursand. Amali solih bilan xursand emas. Yaxshilikni qilishning bilan xursand emas. Zohid bo'lishning bilan xursand emas. Rasulullohning sunnatlarini ushlashlik bilan xursand emas. Allohning kitobi Qur'oni Karimni o'rganishlik bilan xursand emas, balki dunyo hayoti bilan xursand bo'lib qolgandir. Dunyo hayoti bilan xursand bo'ladi. Va mal hayatud dunyo fil oxirati illa mata'. Qarang, dunyo hayoti oxiratda bir mato deyapti Alloh taolo. Mato, mato nima? Matoni siz olasiz, ishlatasiz, keyin uloqtirasiz. Kiyimni olasiz, kiyasiz, eskiradi, uloqtirasiz. Mana shuni mato deydi. Dunyo hayoti ham shu. Foydalanasiz, foydalanasiz, keyin buni yechib, kiyimni yechib uloqtirgandek uloqtirasiz, oxiratga qarab ketasiz. Allohning huzuriga qarab ketasiz. Va yana boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, "Qul mata'ud dunyo qalilun val oxiratu khayrun liman ittaqo
وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا Aytin, dünya matası azdır. Ve ahiret bulsa, takva kılgellerge yaşırağdır. Ahiret hayatı, ahiretteki nimetler takvadarlarge yaşırağdır. وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا Kılça sizler zulüm kılınmaysizler. Sizlerge hiç yine bir miktarda hem zulüm kılınmayın. Yani kim nima amal qilgan bo'lsa, o'sha amalini ko'radi. Yaxshi amal bo'lsin, zararimiz qolichi, uni ko'radi. Yomon amal bo'lsin, zararimiz qolichi, uni ham ko'radi, ya'ni uni jazosini oladi. Qarang, mana bu o'sha Alloh subhanahu va taoloning kitobidagi oyatlar. Alloh taolo bizlarni chaqirgan, bizlar amal qilishligimiz kerak bo'lgan yo'llanmalar, ko'rsatmalar. Mana bularni inson ushlab turib harakat qilishni kerak. Mana bunda inson bu dunyoda zohid bo'ladi. Zohid bo'lgandan keyin Alloh subhanahu va taoloni unga muhabbat keladi. Alloh taolo mana shunda yaxshi ko'radi. Ya'ni dunyo hayoti juda ham qisqa muddat hayot va arzimaydi. O'tadi, ketadi. Insondagi eng qimmatbaho narsa uni vaqti. Mana bu vaqti bilan u ko'p narsalarga ega bo'ladi. Vaqtini yaxshi narsalarga sarflashlik bilan, vaqtini ilmga sarflashlik bilan, vaqtini amal solihga sarflashlik bilan, Alloh taoloning buyruqlarini qilishlikka sarflashlik bilan foydalik narsalarni odamlarga yordam berishlik, xolis bo'lib, Alloh taoloning savobini, Alloh taoloning ajrini umid qilib yordam berishlik qiylanganlarga, muhtojlarga. Mana bular bilan o'tkazishni kerak. Shu narsalar unga qiyomatda, ertaga o'lgandan keyin, oxiratda mana bu narsalar unga foyda beradi. Endi mana bu zohidlikni tushunchasi. Bir qancha o'sha olimlar zohidlikni 3ta narsa bilan ular tafsir qiladi. Zohidlik nima degani? Zohidlik ko'pincha bu qalb amallaridan bo'ladi va qalb amallaridan keyin bu o'sha insonni zohirida, tashqarisida bu narsa ko'rinadi. Ya'ni banda birinchi Alloh taoloning qo'lidagi narsaga ishonganroq bo'lishligi kerak, o'zini qo'lidagi narsadan ko'ra. Ya'ni o'zini qo'lida uni puli bor, o'zini qo'lida davlati bor, o'zini qo'lida qimmatbaho narsalari bor. Shu narsalardan ko'ra ko'proq Alloh taoloning qo'lidagi narsaga, ya'ni Alloh taolo beradigan ne'matlarga ishonganroq bo'lishniki kerak. Chunki qo'lidagi narsa ketadi. Qo'lidagi narsa ketadi. Ya'ni bu nima degan? Insonga Alloh subhanahu va taolo davlat beradi, pul beradi. U kasb qilib, halol yo'l bilan kasb qilib, u molga ega bo'ladi. Mana bu o'sha moliga ishonganidan ko'ra, molini beradigan bo'lsa, molini muhtojlarga, qiylanganlarga beradigan bo'lsa, unga Alloh taolo ajr beradi, savob beradi. Mana shu ajrga, savobga ishonganroq bo'lishniki kerak. Bu narsa insondan qiylanganlarga, muhtojlarga yordam berishini talab qiladi. Shuning uchun inson boy bo'lib turib zohid bo'lishligi mumkin. Sahobalar mana qancha boy, puli ko'p sahobalar bor edi. Usmon ibn Affonga o'xshash, Abdurrahmon ibn Avfga o'xshash va yana boshqa bir qancha sahobalar. Mana bular puli ko'p edi, lekin bular zohid edi. Zohid bo'lib o'tgan bular. Nimaga? Chunki ularni o'sha qo'lidagi pullari qalblarida bo'lmagan, qo'llarini o'zida bo'lgan. Alloh taolo uchun beringlar deganda ular berib yuborgan. Allohning huzuridagi narsaga ko'proq ishonganligi uchun, bergan narsasini ajriga, mukofotiga ko'proq ishonganligi uchun Alloh taoloning yo'lida beringlar deganda u ular bergan sarflik. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Ni'mal malu solihu limar'is solih." Yaxshi mol yaxshi kishi uchun qanday ham yaxshi deganlar. Ya'ni solim odam uchun beradigan, yaxshi yo'llarda sarflaydigan, muhtojlarga tarqatadigan solih odam uchun halol yo'l bilan topayotgan solih yaxshi mol unga yaxshi. Qancha topsa shuncha yaxshi. Qancha moli ko'paysa shuncha yaxshi. Chunki u mol kelgani sari uni muhtojlarga berishligi, sarflashligi, tarqatishligi ko'payib boraveradi. Moli ko'payaveradi, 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 u tarqataveradi, tarqataveradi, muhtojlarga, qiynalganlarga, bechoralarga beraveradi. Qarang, mana bu odamning moli uni qalbida emas, qalbini egallab olmagan. Faqat uni qo'lida turibdi. Uni berib olishligi oson. Qalbga o'rnashadigan bo'lsa odam bergisi kelmaydi. Ke shuni o'zim mine, ke o'zim shuni nima qilay? Ko'pincha shayton u bola chaqasini o'ylatib turib, "Sani bola chaqang bor, 4ta, 5ta bolang bor. Bular nima bo'ladi ertaga? Agar sen buni berib yuboradigan bo'lsang, ertaga bular kambag'al bo'lib, muhtoj bo'lib o'lib ketadi bular." deb shayton vasvasa qilib aldaydi ular. "Xotining bor sani, xotining och qoladi. Ertaga u bo'ladi, bu bo'ladi" deb turib, insonni adashtiradi. Yaxshi
ishlarni qilishlikdan, yaxshi joylarga molini sarflashlikdan insonni vasvasa qilib bu yo'ldan qaytaradi. Shuning uchun inson Alloh taoloning huzuridagi narsaga ko'proq ishonuvchi bo'lib beradigan bo'lsa, mana shu narsa uni bergan narsasi unga asqatadi. Puli ko'paygan sari beraveradi, beraveradi. Chunki bu o'zi pul kelayotgan mol unga omonat bu. Alloh taolo beryapti. Qancha-qancha odamlar bor, Alloh taolo bermaydi. Alloh taolo bunga beryapti. Bunga berishligi, bunga kelishligi, bu pullarni kelishligi bu imtihon bu. Sinov bu. Bir keladi, bir ketadi. Va tilkal ayyamun udawiluha baynan nas deydi Alloh. Bu kullarni insonlarning o'rtasida o'zgartirib turamiz. Bir qaraydigan bo'lsangiz, bir odam boy bo'ladi, imtihon keladi, sinov keladi. Ozginadan keyin hech narsasi qolmagan, puli qolmagan, moli qolmagan, kambag'al bo'lib qolgan. Qarang, Alloh taolo o'zgartirib turadi. Bir odam kambag'al bo'ladi, pul beradi. Bularni hammasi kambag'allik ham, boylik ham bularni barchasi imtihon. Alloh taolo shu bilan imtihon qiladi. Alloh taolo sinaydi. O'sha kelganda, bo'lganda beradigan bo'lsa, bu unga dunyoda ham foyda bo'ladi, oxiratda ham foyda bo'ladi. Alloh taolaning buyuk-buyuk ajrlariga, savoblariga ega bo'ladi. Va yana zohidlikni ma'nolaridan inson agar dunyoda bir dunyosida bir musibat ko'radigan bo'lsa, masalan, moli ketib qolishligi yoki bir farzandi, Alloh saqlasin, farzandi vafot etishligi yoki farzandiga bir musibat kelishligi, o'ziga musibat kelishligi, moliga musibat kelishligi yoki boshqa o'shnaqangi musibatlar. Mana shu holatda mana buni savobiga ko'proq rag'bat qilgan bo'ladi, ko'proq shuni savobini o'ylagan bo'ladingiz. Chunki odamga qanaqangi musibat keladigan bo'lsa, o'sha musibatiga sabr qiladigan bo'lsa, unga ajr beriladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mu'minga qanaqangi bir kasallik kelsin, og'riq kelsin, musibat kelsin, unga ajr bo'ladi deganlar, uni darajasi ko'tariladi. Alloh taoloning huzurida uni darajasi ko'tarildi. Mana shu musibat kelganda u Alloh taoloning o'sha huzuridagi narsaga bu narsani savobiga ko'proq rag'bat qilgan bo'ladi. Mana shu narsani ko'proq xohlaydi. Va yana zohidlikni ma'nolaridan Ali radhiyallohu anhuning gaplari borki, kim agar dunyoda zohid bo'ladigan bo'lsa, unga musibatlar yengil bo'ladi deganlar. Dunyoda zohid bo'ladigan bo'lsa. Ya'ni dunyoga u odamning rag'bati bo'lmasa, musibatlar yengil bo'ladi. Moliga kelgan musibat yengil bo'ladi. Chunki u molni qalbiga joylab olmaydi. Yoki masalan bir yaqinlariga keladigan bo'lsa, biladiki o'zi insonni hayoti bu dunyoda ketishlik o'ladi. Ha, mana o'ldi, ketdi. Deb u nima bo'ladi? Zohid bo'ladi. Abadiy hayot o'limdan keyingi hayot. Bitta odam xotirjam bo'ladi. To'g'ri, masalan, odam xafa bo'ladi, farzand vafot etadigan bo'lsa, yaqinlari vafot etadigan bo'lsa. Bu rahmatdan bu. Uni qalbidagi rahmatdan. Lekin uni savobiga ko'proq nima bo'ladi? U qiziqadi. Alloh taolaga sabr qiladi va uni savobini o'sha musibatga sabr qilinsa beriladigan savobini umid qiladi. Va keyin yana zohidlikni ma'nolaridan bandani oldida uni maqtovchisi ham va haqda yomonlovchisi ham bir xil bo'ladi. Teng bo'ladi. Uni maqtayaptimi, yomonlayaptimi farqi yo'q. Modomiki odam o'zini isloq qilsa bo'ldi. Ko'p odamlar haligi meni yomonlashyapti, meni orqamdan gapirilyapti deb nima qiladi? Unga ishi yo'q bo'lishni kerak. Bo'ldi, ketaveradi. To'g'ri, masalan, o'zida shubhalar bo'ladigan bo'lsa, noto'g'ri gumonlar bo'ladigan bo'lsa, u narsalarni to'g'rilab, u narsalarni tuzatishga harakat qiladi. Lekin odam agar Alloh taoloni ajrini, savobini, ya'ni oxirat kunini xohlaydigan bo'lsa, bu dunyoda unga farqi yo'q. Odamlar maqtaydimi uni, yomonlaydimi? Shuning uchun bir amali bilan yaxshi qilayotgan ishlari bilan odamlarni maqtovini xohlamaydi. Maqtovini umid qilmaydi. Chunki u odamlarni maqtovi amali bilan agar odamlarni maqtovini xohlaydigan bo'lsa, u maqtov unga foyda bermaydi, balki amalini o'sha habada qiluvchi omillardan bo'ladi. Bu odam dunyoda faqat Alloh taoloning maqtovini, Alloh taoloning roziligini xohlab harakat qiladi. Odamlarni e'tibor bermaydi. Falonchi unaqa deyapti ekan, pokinchi bunaqa deyapti ekan, bu narsalarga qaramaydi. U Alloh taoloning buyruqlarini qilib ketaveradi. Bu dunyo imtihon bo'lganligi uchun odamlarga har xil holatlar keladi. Har xil ularga imtihonlar keladi. Mana shu vaqtlarda inson faqat Alloh taoloning roziligini xohlab harakat qilishni kerak. Inson dunyoda zohid bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh ko'p yaxshilikka ega bo'ladi. Zohidlik Alloh subhanahu va taoloning muhabbatini jalb qiladi. Va insonlarning qo'lidagi narsalardan ham zohid bo'ling dedilar. Insonlarning qo'lidagi narsani umid qilmang, talab qilmang, tama qilmang, ko'z olaytirmang. Mana shunda insonlarga yoqas. Agar insonlarning qo'lidagi narsani ta'ma qiladigan bo'lsangiz, buni umid qiladigan bo'lsangiz, so'raydigan bo'lsangiz, insonlar molni yaxshi ko'radi, pulni yaxshi ko'radi. Siz uni yaxshi ko'rgan narsasini talab qilayotgan bo'lsangiz,
sizi keyin yomon ko'rishingizni boshlaydi. Odam o'zini oldidagi yaxshi ko'rayotgan narsasini biroq talab qilsa, tortib olishniki harakat qilayotgan bo'lsa, o'sha tortib olishniki harakat qilayotgan, talab qilayotgan odamni yoqtirmaydi. Shuning uchun inson tamagirlikdan uzoqda bo'lishni kerak. Insonni qalbini buzuvchi va insonni iymonini zaiflashtiruvchi omillardan biri bu tamagirlik. Insonlarning qo'lidagi narsani tama qilishdir. Balki inson musulmon odam o'zi harakat qiluvchi bo'ladi. O'zi Alloh taolaning fazlini so'raydi, albatta sabablarni olgan holda. Mana bunda ya'ni inson yaxshilikka erishadi. Hasan Basri rahimahulloh aytganlarki, la tazalu kariman alannas aw la yazalu an-nasu yukrimunaka ma lam ta'ta ma fi aydihim. Fa idha fa'alta zalik istakhaffu bik wa karihu hadithak wa abghaduk. Qarang, insonlarga siz hurmatli bo'lishingizga davom etasiz yoki insonlar doim sizni hurmat qiladi. Modomiki insonlarni qo'lidagi narsa sizga berilmasa, ularni tama qilib qo'lidagi narsalarni olishlikka harakat qilmasangiz, insonlar sizni hurmat qiladi. Doim insonlar sizni hurmat bilan sizga muomala qiladi. Agar siz insonlarni qo'lidagi narsani tama qilib, insonlarni qo'lidagi narsa sizga beriladigan bo'lsa, sizni ular mensimaydi va gapingizni yomon ko'radi va o'zingizni ham yomon ko'rishadi. Qarang, Hasan Basri rahimahullohning gaplarini. Inson shuning uchun odamlarni qo'lidagi narsaga tama qilishlik, uni umid qilishlik mana bulardan uzoqda bo'lishlik kerak. Mana shunda ko'p yaxshilikka erishadi. Alloh subhanahu va taolo qalblarimizni bu dunyoda zohid qalblardan qilsin va dunyoga yopishib olib, dunyoga muhabbat qilib, aldanib, dunyoga oxiratni unutib, Alloh taoloni unutib adashib ketuvchilardan Alloh taolo uni saqlasin. Zohidlik bizga juda ham muhim va juda ham kerak. Inson zohid bo'lmaydigan bo'lsa, bu hayotda inson yaxshi narsalarga erisha olmaydi. Ko'p yaxshilik zohidlikda. Shuning uchun salaf solihlarning hayotiga qaraydigan bo'lsangiz, ular zohid bo'lgan. Mana sahobalarning hayoti ular zohid bo'lgan. Tobiinlar, mana Hasan Basriy rahimahulloh va ulardan boshqa tobiinlar, ular zohid bo'lgan. Ulardan keyingi imomlar, ayyimalar, yo'lboshchilarimiz zohid bo'lgan. Abu Hanifa rahimahulloh zohid bo'lganlar, Imom Malik zohid bo'lganlar. Qarang, zohidlik bilan ular nimalarga erishdi? Dunyodan qochib yurgan. Abu Hanifa rahimahullohni qozi qilamiz deb katta bir mansabga qo'yilamiz deganda bunga unamagan. Ayyimalarni ko'radigan bo'lsangiz, mansabdan qochib yurgan. Mansabga o'tirgani ham buni haqqini bajargan. Doim oxiratni xohlagan ular. Doim Allohning ajrini, savobini xohlagan. Imom Malik ham zohid bo'lgan, Imom Shofiy zohid bo'lgan, Imom Ahmad zohid bo'lgan, Imom Buxoriy zohid bo'lganlar. Imom Termiziy va ulardan boshqa imomlar, muhaddis, hadisshunos, olimlar, allomalar bular doim zohidlikni doim ushlab kelgan. Chunki zohidlik Alloh taolaning muhabbatini keltiradi. Bizlarni ham Alloh taolo mana bu narsalarga muvaffaq qilsin. Dunyoga aldanib, dunyoga qul bo'lib adashib ketishingizni Alloh saqlasin. Vallohu ala va alam.